Beemor bo'lib yotgan inson gunohdan pok yotadi deydi. Alloh uni zimmasidan 5 ta narsani olib qo'yadi. Bandam kasal bo'ldi, ishtahasini, og'zidan ta'mini, quvvatini, to'rinchisini eslolmay qoldim. Shu bilan qatorda gunohlarni olib qo'yinglar baqading. Farishtalarga aytadi. O'sha kasal tuzalganda farishtalar kelib, Allohim nima qilaylik? Ta'mini qaytaringlar. Og'zidagi ta'mini oling, ishtahasini oling, quvvatini oling, uyqusini oling. O'shaning uchun kasal odam uxlolmaydi. Va 5-inchisi gunohlarni olib qo'ydi. Kasal tuzalgandan keyin Parvardigor nima qilaylik? Ta'mini qaytaringlar og'ziga. Uyqusini qaytaringlar, quvvatini qaytaringlar va ishtahasini qaytaringlar. Gunohini-chi? Gunohini ham qaytarib qo'yib berdim. Parvardigor olam, men unaqa past ketadigan zot emasman. Gunohini kechirib oldim men. Gunohini qo'ymanglar qaytib. Bir bandani zimmasidan gunohlarini olib turib yana qo'yadigan zot emasman men.